Unaqa emasda xarakteri. Man kecha ham Kukurelani chaqib berdi-yu. Man sharhda Azbaroy nima demoqchi bo'ldim, bilasizmi? Goat bilasiz tarjimasi? Козёл. Echki, козёл. Goatli qildi demoqchi. Sal qolibdi. Shu keldi tilimga, baloga qolaman yana dedim. Uyat bo'ldi. Va men shuni o'ylamayman. Kelsa aytib yuboraman. Mirzo Hakim aka bilan sharhladimi? Bular anaqada baribir Turimizni millionlab bosishdi. obunachi bor. Yo'q, gap unda emas. Man Goatli zo'r topilmaydi. Zo'r topibsiz lekin. Misol Ikki ma'noda. ruschasi zo'r tushadi misol. Ha, ha. Xunuk chiqdi-da, endi ehtiyoj paydo bo'lgan paytda. Kukurela og'zini yopmadi hamda u paytda. Yo'q. Shuncha xunuk ko'rindi. Yo'q, boshqa Mayli, Ha. xasga yopishadi-da unaqa Endi payt. uni Messi ham bilib turuvdi. Shu yo'q, Yutqazayotgan. Yutqizayotgan Messini baribir umumiy tasavvurimiz bor. Unga yarashmadi-da. Mana shu, misol uchun, mana shu Argentinadan bo'lakcha deb turgan iya, Kechagi Argentina bo'g'ib qo'ysanglar.